Savol. Alloh taolo Qur'oni Karimda mo'minlarga avval o'tgan boshqa qavmlar kabi islom ummatiga ham roza farz qilinganining xabarini bergan. Shu haqda batafsil to'xtalib o'tsangiz. Ramazon rozasini bandalarga farz qilinishi va bu oyni boshqa oylardan afzalligi to'g'risidagi oyati karimani o'qib o'tamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallohul azim. Ushbu oyati karimada Alloh taolo marhamat qiladiki, biz mo'min musulmonlar uchun eng yoqimli, eng huzurbaxsh bo'lgan nido, ey iymon keltirganlar, deya Alloh taolo bizlarga xitob qiladi. Mana shu nidodan keyin, xitobdan keyin biz mo'min musulmonlar butun vujudimiz ila Alloh taoloning amriga yoki qaytarig'iga quloqimizni tutamizki, demak bunday nidodan keyin, xitobdan keyin albatta shariatimizdagi eng muhim ishlardan biri joriy qilinishi ma'lum bo'ladi. Mana ushbu xitobdan keyin Alloh subhanahu va taolo bizlardan avvalgi ummatlarga ham farz qilingani kabi biz oxir zamon ummatlari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ummatlariga ham roza tutmoqlilikni farz ekanligini e'lon qildi. Bu oyati karima qat'iylikni ifoda etganligi uchun mana shu oyati karima bilan Ramazon rozasini, ya'ni bir oylik rozani tutmoqlilik har bir mo'min musulmon uchun inshaalloh farz bo'ldi. Farz bo'lganda ham farz ayin bo'ldi, ya'ni har bir shaxs o'zi jismonan, ruhan, ma'nan tutib berishligi shart. Birovni o'rniga boshqasi tutib bera olmaydi, o'rniga o'rinbosar ham o'tmaydi, badal ham o'tmaydi, balki aynan har bir inson o'zi roza tutib berishligi shart bo'ladi. Ba'zi bir insonlar bundan mustasno qilingan, ularni esa kelajak uchrashuvlarimizda inshaalloh aytib o'tamiz, chunki bu yerdagi bitta savolni o'zida bunga mukammal holda javob beriladigan bo'lsa, javob o'ta cho'zilib ketishini e'tiborga olgan holatda hozirda biz faqatgina bu oyning Ramazon rozasini tutmoqlikni farz ekanligi to'g'risidagi dalillarni sizlarga yetkazishni o'zi bilan kifoyalanamiz. Demak, mana azizlar, e'tibor beradigan bo'lsak, bizlardan avvalgi ummatlarga ham roza tutilishligi farz bo'lganligi haqida Alloh taolo xabar beryapti. Mana shu joyda bir ozgina izoh berib o'tishimiz kerak. O'ylab qolishimiz mumkin, aynan bizlarga farz bo'lgan roza ularga ham farz bo'lganmi yoki ularning tutadigan rozalari bilan bizlarning tutadigan rozalarimizning o'rtasida farq bormi? Mana shu savolga ham aniqlik kiritib ketishimiz kerak. Bizlardan avvalgi barcha ummatlarda ham Odam alayhissalotu vasallamdan boshlab bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan hamma ummatlarda roza tutmoqlik farz bo'lgan. Lekin ularning ko'rinishi, kayfiyati, shart-sharoiti, muddati, nimadan saqlanishi va hokazo hukmlari har xil bo'lgan. Lekin farziga bitta bo'lgan. Masalan, samoviy bo'lmagan dinlarda ham, majusiylik dinlarida ham, butu sanamlarga sig'iniladigan quyosh, oy, yulduzlarga ibodat qilinadigan din vakillarida ham o'zlariga xos bo'lgan roza tutishlari bor. Ya'ni ochlik, chanqoqlik va hokazo bor. Nafsni jilovlash, unga qarshi kurashish ma'nosidagi qandaydir roza nomi ostida bo'ladigan ibodatlari bor. Lekin ular o'sha insonlar tomonidan to'qib chiqarilgan, o'zlari tomonidan tashkil etilgan qandaydir rozalardan iborat. Samoviy dinlarni e'tiborga oladigan bo'lsak, bizga eng yaqinlaridan biri nasroniylar bo'lsa, ularni ham dinida o'zlariga xos bo'lgan roza tutishlik ibodati bor. Ularning rozalarini muddati 40 kundan iborat. Ularning rozalarining shartlari esa biznikiga o'xshash mutlaqo yeyish, ichish va jinsiy yaqinlikdan saqlanish emas, balki hayvonlardan olinadigan oziq-ovqat mahsulotlaridan tiyilib turishligini o'zi ular uchun roza hisoblanadi. Demak, ular bemalol ko'katlar, meva-chevalar yoki boshqa bir poliz ekinlarini iste'mol qilishlari mumkin, bemalol suvlarni, sharoblarni ichishlari mumkin, faqatgina hayvonlardan olinadigan oziq-ovqat mahsulotlaridan o'zlarini saqlab tursalar, tiyib tursalar 40 kun davomida ularni nazdidagi rozalari amalga oshiriladi. Bizlarning rozamiz esa alhamdulillah barcha amallarimiz, barcha ibodatlarimiz Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimida tushirgan ilohiy qonun qoidalariga muvofiq
Birorta bir ibodatimiz ilohiy qonun qoidaga qo'shimcha qilinmagan yoki undan olib tashlanmagan, balki aynan qandoq joriy qilingan bo'lsa, xuddi shundayligicha saqlab qolingan. Bu ham bizning katta yutug'imiz. Demak, bizlarni tutayotgan bu ro'zamiz, bir oylik Ramazon ro'zasi, aynan Alloh subhanahu va taolo istagan ro'za, o'zi buyurgan ro'za, o'zi uni tutganlardan rozi bo'ladigan ro'za. Alloh taolo mana shunday katta bir ne'matni bizlarga oxir zamon ummatiga berganligi, in'om qilganligi uchun shukrona o'laroq mana shu Ramazon ro'zasini mukammal holda tutmoqlikni Alloh hammalarimizga muvaffaq aylagan bo'lsin.